Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizda tangabotni obzor qilamiz. Qani ketdik. Bu tangabotda nimalar qilsa bo'ladi? Sizlar har kunlik mukofotlarni olib tanga to'playsizlar va soatlik mukofotlarni olib tanga to'playsizlar. Bu sizlarga nima beradi? Bu tanga to'plaganingizdan keyin siz tangani xohlasanglar UC'ga, xohlasanglar almashtirish orqali kartalarga tushirib olsanglar bo'ladi. Bu yerda komissiya bitta yulduzcha deyapti. Bu komissiyani, o'sha yulduzchani qanaqa qilib olamiz degan odamlar bo'ldi bizada. Yulduzchani 100 mingta tanga to'plaganinglardan keyin 10 ta o'zi avtomatik sizlarga beriladi. 10 ta, keyin 10 ta mana bu yulduzcha bergandan keyin sizlar mana shu kartalarni yozib bu yoqga 100 mingta bo'lgandan keyin bemalol ichib olsanglar bo'ladi. 100 mingtaga qancha pul beradi? 100 mingtaga 300 ming so'm pul beradi tanga bu sizlarga. Mana shu sizlar har kuni mana shu kirib mana shu tangalarni to'playsizlar bo'lgani. Mana 100 mingta bo'lgan payt avtomatik 10 ta beradi. Hech unaqa qilmanglar, akalar. 100 mingta to'plagandan keyin bemalol kartalarga 300 ming so'm yechib olsanglar bo'ladi. Ko'plar manda yechilmayapti, nimaga aka deyapti. 100 mingta bo'lmaganlar bo'lyapti-da. 100 mingta hali tanga to'plamagan insonlar bo'lyapti. 100 mingta to'planglar, keyin bemalol 300 ming so'm kartalarga yechib olinglar, akalar. Qancha desam, bitta 10-15 ta do'stinglarni qo'shasizlar, har kunlik задания larni o'sha bajarib, bir 3-4 kunda сразу 300 ming so'm yechib olasizlar-da, akalar. Так, ko'plar aytyapti, mana shunaqa tashlab bermayapti, tashlab bermayapti deb. 100 mingta bo'lgandan keyin sizlarga tashlab beradi, akalar. Hozir так 1-2 kun mana shu botimizda sal muammo bo'lib qoldi, o'shani tuzatdik. Bu botimizda endi Xudo xohlasa bemalol kirib pullarni bossanglar bo'ladi. Так, bu botni homiylar bilan gaplashganman. Счёт im mana shu botni счёт iga hali 100 million so'mgacha pul o'tkazilgan. 100 million so'm ichida bemalol yechib olsanglar bo'ladi sizlar. O'sha har kun qo'shib-qo'shib tanga botni счёт ida 100 million so'm pul bor. O'sha 100 milliondan sizlarga tashlab-tashlab beraveradi. Faqat siz mana shu kanalga kirib tanga ishlasanglar bo'ldi. Qanaqa yana bir ikkita afzalliklarni tushuntirib o'taman. Так, topshiriqlarni bajargandan keyin mana bu reyting joyida siz nechanchi o'rinda turganingizni aytib beradi. Sizlardan boshqa odamlar ham pul to'playapti. Unutmanglar mana shu akalar, qaranglar. Birinchi, ikkinchi o'rinda 15 ming, 15 million tangasi bor odamlar ham bor. Ular ham to'playapti akalar. Так, men 13 ta do'stimni qo'shdim. Men bundan oldin ham sizlarga video qilmasdan oldin ham yechganman pulni men. O'sha 100 mingta, 130 mingtalarcha bo'lib qoluvdi. 100 mingtani yechib oldim сразу. Kartamga 300 ming so'm pul tushdi. Men akalar 100% men guvohman. Так, mana shu yerda do'stlarni taklif qilish orqali ham pul to'plasanglar bo'ladi. Так, bunaqa botni qanaqa topamiz desanglar, bu botni qanaqa topamiz desanglar, men sizlarga ссылка tashlab beraman. Mani Telegram личка mga yozishinglar kerak. Tanga bot deb yozsanglar, men sizlarga tashlab beraman, akalar. Tanga botni qanaqa topamiz desanglar, mana shu ekranda yoki videoni pastida Telegram личка mni yozib ketaman man. Kuchukcha Livan 0800. O'sha Telegram личка mga tanga bot deb yozsanglar, men sizlarga mana shu tanga botni tashlab beraman. Так, hammangiz yaxshi ko'ramiz. Videoga bitta like bosib, bitta obuna bo'lib ketamiz.